Ikkinchi teskari trigonometrik funksiya bu arkkosinus funksiya. Dastlab arkkosinus funksiyaga ta'rif beramiz. Buning uchun arkkosinusning ta'rifini esga olamiz. Arkkosinusning ta'rifiga ko'ra minus 1 1 oralig'iga tegishli bo'lgan har bir x haqiqiy soni uchun bitta arkkosinus x son aniqlangan edi. Shunday qilib y teng arkkosinus x bunda x minus 1 dan 1 gacha funksiya aniqlangan ekan. Bu funksiya arkkosinus funksiya deyiladi. Endi arkkosinus funksiyaning xossalarini keltiramiz. Arkkosinus funksiya gx teng kosinus x bunda x 0 dan pi gacha funksiyaga teskari funksiyadir. Endi arkkosinus funksiyaning grafigini ko'rib chiqamiz. Arkkosinus funksiyaning grafigini chizish uchun o'zaro teskari funksiyalarning grafiklari y teng x to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrik ekanidan foydalanamiz. Kosinus x funksiyaning grafigini biz bilamiz. Mana kosinus x funksiyaning grafigi anorog'i gx funksiyaning grafigi, ya'ni 0 pi oralig'idagi kosinus x funksiyaning grafigi. Kosinus x funksiyaning grafigi rasmda tasvirlangan. Bu grafikni y teng x to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrik almashtiramiz. Mana bir vaqtda ham arkkosinus x funksiyaning ham 0 pi oralig'ida aniqlangan kosinus x funksiyaning grafigi chizildi. Mana rasmni yana bir marta ko'ramiz. Arkkosinus x funksiyaning grafigini alohida ko'rib chiqamiz endi. Arkkosinus funksiya kamayuvchi, minus 1 da qiymati pi ga teng, 1 da qiymati 0 ga teng, x 0 ga teng bo'lsa, arkkosinusning qiymati pi taqsim 2 ga teng. Demak, arkkosinus x funksiya minus 1 1 oralig'ida aniqlangan va kamayuvchi funksiya. Eng katta qiymati minus 1 da erishadi, eng katta qiymati pi ga teng. Eng kichik qiymati x teng 1 da erishadi va 0 ga teng. Endi bu xossalarini mana yana bir ko'rib chiqamiz. Aniqlanish sohasi minus 1 dan 1 gacha. Qiymatlar sohasi 0 pi oralig'i. Aniqlanish sohasida funksiya kamayuvchi. Eng katta qiymati pi ga teng. X teng minus 1 da pi ga teng. Eng kichik qiymati x teng 1 da 0 ga teng. Demak, eng kichik qiymati 0 ga teng, x teng 1 da erishadi. Eng katta qiymati pi ga teng. Bu qiymatga x teng minus 1 da erishadi. Arkkosinus funksiya juft ham emas, tok ham emas.